Chigallar mana kecha aytgandim. Shu videoni bugun chiqaryapman. Hop. Bu uyimiz 12 metrga 17 metrdan iborat. Bu xonalari 5 xona. Hop, hozir ichlarini ko'rsatib ketaman. Bu bitta koridorchadan bitta detskiy xona. Hop, detskiy xona joylashgan. Bunisi spalni. Bu yerda sanuzellari bilan bitta kanalizatsiya ishlari ketmoqda. Hop, o'rtada bitta mehmonxona. Bitta mehmonxona. Bitta podvallari bor. Podvalning eshigi u tarafdan qo'yilgan. Hop, yana kattalar uchun yotoqxona, bet koridor. Mana kattalar uchun yotoqxonamiz. Hop, keyin sanuzeli, tualet, dush shunaqa joylashgan. Hop, bu yerimiz ham mehmonxona bo'lib joylashadi. Agar kimga qiziq bo'lsa, kommentga plyus qoldirsalaring, xudo xolasa to'liq qilib YouTube'da chiqarmoqchiman. Shu holatga kelguncha qancha rasxod ketgani va qancha g'ish, qancha beton ketganini xudo xolasa kimga qiziq bo'lsa, plyus qoldirsalaring chiqarib beramiz. Bu yerda pechkaga, hozirgi zamonaviy pechkaga moslashgan joyimiz. Ikki taraflama. Bir tarafdan yoqiladi, ikkinchi xona ham isiydigan xona pechkalarimizdan o'rnatamiz. Xudo xolasa kimga qiziq bo'lsa, kommentga plyus qoldiringlar. To'liq videoni YouTube'ga joylaymiz.